Hozir qayerdasiz? Hozir ishga ketayotgandim. 10-15 daqiqada do'koningiz yonidan o'taman. Unda shu yerda gaplasha qolaylik. Hop, hop, hop. Kirib o't. Yoningizga boraman. Hop. Hop. Kutaman. Hop. Opa. Xudo xohlasa, tikuvchilik sexini ochaman. Nimalar deyapsan, Sarvar? Men haqiqatni aytayapman. Savdo markazi menga tegish kerak edi. Shokir aka tanish bilishlik qilib, meni narsamga ega chiqdi. Tilingni tiyib gapir. Men g'irram o'ynamayman. Savdo bugun halol bo'ldi. Halollik haqida siz bilan menga gapirish yarashmaydi aka. Chunki siz bilan biz tijoratchilarmiz. Negadir Jahongir akani telefon raqamini topolmayapman. Ha, tag'in o'chib ketgan bo'lmasin? Oyimdan kechirim so'raganingni eshitib, tavba qilgansan deb o'ylagandim. Adashibman. Oldin qanaqa bo'lsang, shundayligingcha qopsan. Feruza ko'rinmaydi. Feruza endi bu yerda ishlamaydi. İşten boşadı mı? Ya, opang hayda vardı mı? Opam gibi buna alakası yok. O'zi ketdi. To'ydin mi? Yoki yana isam mı? Yok. Boshqa ketmaydi. Qoran to'ydi. Sharbat mı? Gazli suv mı? Bo'lsa yo'qdamasdim. Ha, qorin to'ygan bo'lsa suvni nima qilasan? Ha, aytgancha, skverda rassomlar bor-ku. O'shalarni yoniga bor. Birortasidan iltimos qil. Voy. Iltimos qilgan bilan pulini bermasang chizib bermaydi-ku. Keyin hozir menda ortiqcha pulim yo'q. Senda bormi? Menda ham yo'q. Menga qara. Telefonimda Zeboning surati bor. O'sha suratga qarab rasm chizish iloji yo'qmi? Zeboni surati tugul, o'z yoningda tursa ham, unga o'xshatib chiza olmaysan. Ha, shoshma. Bitta fikr keldi. Xo'sh-xo'sh. Bo'ldi. Momoying hal. Tekinga rasm chizib beradigan rasm topdingmi? Ha, topdim. Gapni eshit. Yotoqxonada kompyuterda maxsus programma bor. Xo'sh. Suratni o'sha programmaga joylaysan. Xuddi qo'lda chizilganday qilib chiqarib beradi. Xo'sh, nima deysan? Gapingda jon bor. Ay, kallangga qoyil. Bo'pti, ketdik. Ba'zi paytlarda kalla ishlab ketadi. Oyi, dadam ikkalinglarni yosh paytdinglar-ku. Kim chizdi bu rasmni? Zebo Jahongirga albomdan mana shu yoshligimizda tushgan rasmimizni topib bergan ekan. Jahongir chizibdi. Yaxshi suratga qara. O'xshabdimi Maftuna? Juda ham o'xshabdi, oyi. Oyi, to'ydan oldin dadam bilan uchrashganmisizlar? Bolam, tunov kuni singillaring so'ragandi. Endi bugun sen sinchkovlayapsanmi? Shunchaki so'rayapman-da. Agar aytkiz kelmasa mayli. Yaxshimisiz, qo'shni? Abu sigirimiz bo'shalib ketibdi.
Mabodo sizlar tomonga o'tib qolmayaptimi? Sizlarda sigir yo'q-ku. Ko'rmadingizmi? Mayli, anhor tomonga o'tib ketgan bo'lsa kerak. O'zim topa olaman. Mana bu xat senga. O'qib chiq. Bir soatdan keyin kutaman suv bo'yida. Tushunarlimi? Bo'pti. Jin. Mana shunaqa qizim. Dadang bilan to'ydan oldin uchrashib turardik. Keldingmi Rano? Men suvga keldim. Suvga? Demak, qog'ozga yozganimni o'qimabsan-da? O'qidim. Menda qanday zarur gapingiz bor edi? Tezroq ayting. Xo'p, aytaman. Bilasanmi? Bilmayman. Xullas, men seni har kuni ko'rgim keladi. Lekin ko'rsam tilimga gap aylanmay qoladi. Nima uchun? Boshqa payti juda gap tonsiz-ku. Ayniqsa menga mana shunaqa jilmayishing yoqadi. Jilmayganingni ko'rsam yuragim g'alati bo'lib ketadi. Menga bunaqa gaplaringizni aytmang. Men suv olmoqchiman. Kel unda yordamlashib yuboraman senga. Qo'llaring juda ham issiq ekan. Rano, men seni... Qobil aka, men ketishim kerak. Kech qolsam oyim xavotir oladilar. Bo'pti, olib beraman. Agar xo'p desang, uyingacha yordamlashib yuboraman. Yo'q, shart emas. O'zim yetib olaman. Tushunarli. Bo'lmasa seni ertaga shu yerda kutaman. Ertaga kelolmayman. Mayli, unda endigi kutaman seni. Kelishdikmi? Harakat qilaman, Qobil aka. Oyijon. Oyi. Nimalarni o'ylayapsiz? Nimani ham o'ylardim, qizim. Shunchaki xayol olib qochdi bolam. Oyi, yangilikni eshitdingizmi? Qanaqa yangilik? Shokir tog'am, yangi do'kon sotib oldilar. Aniqrog'i auksionda yutib oldilar.
Rastan mı? Ha? Unda tog'ayni tabriklash kerak ekan. Ha, tabriklayin. Tog'am xursand bo'ladilar. Meni ko'rsa, sevinganidan o'zini tap etib tashavormasin. Oyi, aytgancha. Zumratning masalasi nima bo'ldi? Nima bo'lishi kerak? Uni fe'lini bilaman, oyi. Boylikka juda ham o'chqiz. Agar akamga tegib olsa, meni do'konga ham, mashinaga ham yaqinlashtirmaydi. Tavba qildim. Xuddi o'zimni yoshligimga o'xshaydi-ya. A, nima dediz, oyi? A. Yo, yo'lingga qara. Xo'p. Kızım. Keling oyi. Eski albomimizni qayerdan topib olding? Javon deb turgan ekan. Qara. Bu oyim qo'shnilari. To'yga borganda tushgandik. Mana bunisi oynisi xola. Keyingisi Rahima xola. Rahima buving olamdan o'tganiga ancha bo'ldi. Lekin shunaqa ham yaxshi ayol ediki, mehri daryo kulib turardi bolam. Joylari jannatdan bo'lsa. Aytganingizga esa oyi. Oyi, bilasizmi? Meni o'sha paytlardagi ayollar kiygan kiyimlari juda ham qiziqtiradi. O paytlarda juda ham boshqacha kiyinishgan. Boshqacha qanaqa kiyinishgan? O'zimizning milliy atlas, adras matolarimizni kiyishgan, hattoki oddiy chitdan ham kiyimlar kiyishgan. Lekin kiygan kiyimlari o'zlariga juda ham yarashib turgan. Nimaki shunaqa oyi? Qizim, yarashadi-da. Buni sababi juda oddiy. Bilasanmi? Biz yoshligimizda hozirgi qizlardek ochiq, sochiq kiymasdik-da. Menga qara. Hatto mana shu kiygan kiyimlarimizda ham ibo hayomiz bo'lgan. Bolajonim, mana shu egnidagi kiygan kiyim qiz bola uchun parda bo'ladi. Ey, qomatini ko'z-ko'z qilib yuradigan qizlarda xudo saqlasin, bolam. Qara, mana bu qizlarni qara. Bir ham chiroyli. Qara. Bu kim oyi? Bumi? Bu mahallamizni boshidagi Faridani to'yida tushgandi. Akukalari. Qara, qara. Kelin ko'ynaylar ham baribir qizlarga yarashgan ko'rdingmi? Oyi. Men o'sha vaqtdagi kiyimlardan andoza olmoqchiman. Ozgina zamonalik qo'shib, eskizlar chizaman. Qizim, har zamonga bir zamon deyishadi. Zamonaviy bo'lsin. Lekin o'zimizni milliyligimiz, o'zbekchiligimizni unutib qo'ymagin, bolam. Xavotir olmang, oyijon. Milliyligimizni unutmayman. Voy, oyi. Dadam va siz. Bu suratga qachon tushgansizlar? Qani. Tinchlikmi, Rano? Qayerga qarayapsan? Yuragim taka-puka bo'lib ketyapti, Qobil aka. Birga yurganimizni tanish bilish ko'rib qolsa, qishloqqa gap so'z bo'lamiz. Biz shaharda yuribmiz, Rano.
Bizni bu yerde hiç qanaqa tanish bilishimiz yok. Hiç kim ko'rmaydi bizni. Baribir qo'rqib ketyapman. Siz bilan shaharga kelganimni oyim eshitsalar, meni sog' qo'ymaydilar. Oyimni oyimni xabarlari bo'lmaydi. Xavotir olma, quloqlariga yetib bormaydi. Voy, nima qilyapsiz, Qobila aka? Shahardamiz-ku. Baribir ham. Agar yana shunaqa qilsangiz, qishloqqa qaytib ketaman. Bo'pti, kechir Rano. Qara. Naryoqda suratkash bor ekan. Yur, borib rasmga tushamiz. Suratni birov ko'rib qolsa, sharmanda bo'lamiz. Tushmayman. Menga qara, hech kimga ko'rsatmayman. To'yimizdan keyin devorga ilib qo'yamiz. Keyin eslab yuramiz. Qobil aka. Rano, yura qol endi. Xo'p. Yura qol. Ey, qo'lingizni oling. Men sizga aytdim-ku, birov ko'rib qoladi deb. Oyi, egningizdagi ko'ylaklarni kim tikib bergan? Qizim o'zim tikkanman. Men ham yoshligimda ozgina chevarchilikka qiziqardim. Mana shu qiziqishim senga o'tibdi-da, bolajonim. O'zim o'rgilay bo'lamdan. Bugun Zumratni oldiga bordim. Nima uchun? Shunchaki. Meni kechirasiz, oyi. Siz shunchaki ish qilmaysiz. Ish qilib, Zumratni haqorat qilib qo'ymaysizmi, oyi? Haqorat qilishim kerakmidi? Zumrat, siz o'ylagandek, yomon qiz emas. O'zik unga juda ham yarashibdi. O'ziga ham aytdim. Umuman, nima deganim hammasini senga allaqachon yetkazgan bo'lsa kerak. Bugun Zumrat bilan gaplashganim yo'q. Rostdanmi? Zumrat bilan ham, onasi bilan ham oramizda qancha yaxshi yomon gaplar o'tdi. Men hammasini unutishga tayyorman. Oyi? Men o'ylayotgan narsa haqida gapiryapsizmi? Sizni to'g'ri tushundimmi? Uni tushga tayyorman. Aks holda uzukni Zumratga qoldirmagan bo'lardim. Zumratni kelin qilmoqchiman. Agar Rano opa qizini senga berishga rozi bo'lsa, albatta. Sen Zumratni. Zumrat esa seni yaxshi ko'rarkan. Demak, bu taqdir. Men shu qizga uylanishingga roziman. Faqat bir shartim bor. Ustoz, savdo markazini nomingizga
Hiç qanday muammosiz o'tkazib berisharkanmi? O'tkazib berishadi. O'zing bilasan. Bunaqa ishlarda rasmiyatchilik bor. Rasmiyatchiliklarni bitkazib, xudo xolasa keyingi oydan do'konni ishga tushiraman. Sotuvchi masalasida qiyinchilik yo'qmi? Menda tajribali tanishlar bor. Bitta telefon qilsam, ofisga darrov yetib kelishadi. Rahmat, Fotihjon. Men yoshlarni ishga olmoqchiman. Ishlashsin, pul topishsin, oilalariga yordam berishsin. Yaxshi o'ylabsiz. Yoshlarga qo'ldan kelgancha imkoniyat berish kerak. Mayli. Qani endi ishni qo'ya turaylik. Ovqatga qarang. Sovmasin. O'zimizni milliy taomlarimiz baribir boshqachada. Piyola mantisi. Birinchi marta yeyishim. Men ham birinchi marta yeyishim. Antiqa ekan. Sovib qolmasin, ustoz. Qani on. Qara. Ha, ajoyib ekan. Qani, sovib qolmasin, oling. Ha, qani. O'zing ham ol. Xo'jayin, keling. Shu yerda o'tiramiz. O'tir. Qadaring jixsir. O'tirish ham rasvo qildi. Kim aytyapsiz, ustoz? Kimni ko'rishni istamasang, oldingdan chiqaveradi. Ana u turq sovuqni aytyapmi? Yonidagi yigit yugurdaklardanmi deyman? E'tibor bermayman, ustoz. Kayfiyatingizni buzishga arzimaydi. Ana shu yaramasni ko'rsam, asabim o'ynaydigan bo'lib qoldi. Mayli. Ovqatga qarang, ustoz. Nimadir aytamizmi, xo'jayin? Bilmadim. Xo'jayin, ofitsiantni chaqiraymi? Oldin o'zingdan o'n tomonga bir qarachi. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Shartimni aytdim. Mashina bilan do'konni ukayni nomiga o'tkazasan. Ana undan keyin Zumratga uylanaman desang, oq fotihamni beraman. Menga shunchalik ishonmaysiz deb o'ylamagandim, oyi. Senga emas. Ana Zumradinga ishonmayman. Menga alam qilyapti, oyi. Shaharda do'kon ochish uchun qancha yilib yugurdim. O'zingiz ko'rdingiz.
Maşina olaman deyip tunu kun işledim. Şurat üçün canımını cebarge berip yürgene gelmen de. Nima Shuhrat senga begonami? Meni tirikligimda ukangni qo'llab-quvvatlamasang, o'lganimdan keyin nima qilasan? Ko'chaga chiqarib qo'yasanmi? Shu paytgacha ukamni suyab kelyapman. Xotiroming. U meni jigarim. Shunchaki tashab qo'ymayman. Minnat qilma. Minnat qilayotganim yo'q. Aytganimni qil o'g'lim. Do'kon bilan mashinani ukangni nomiga o'tkazasan. Avval Rano xoladan borib roziligini oling. Ana undan keyin shartingizni bajaraman. Korkma. Rana bana razılığını alamın. Arkalay. Yaman oturmadık ha? Rahmet senge Fatih. Sağ olun. Güde zor cöyken. Mantısını etmeysem. Maza kılıp oturduk. Ha. Oturuş için rahmet. Meyle sağ olun. Elbette olsun. Ana amin. İşini, rivacını versin. Allah akbar. Hali kuningni ko'rasan, Shokir. Meni nimalarga qodirligimni bilmabsan. Eşteman Fatih. Assalamu alaikum ustoz. Va alaikum assalam. Uyizga yetib oldingizmi? Ha, yo'q hali. Yo'ldaman. Ustoz. Ha. Uzr, vahima qilayotgandirman. Lekin ortingizdan qora jentra tushgan ko'rinadi. Sizni kuzatishyapti. Raqamsiz mashinaga ko'zingiz tushmadimi? Yo'q. E'tibor ham bermabman. Lekin ortimda mashina ko'rinmaydi. Demak, adashmam, ustoz. Mayli, uyingizga yetganingizdan keyin qo'ng'iroq qilaman. Aha. Mayli, ustoz, yaxshi bo'ling. Ha, ha. Hech qanday mashina ko'rinmaydi. Fotih adashgan bo'lsa kerak. Oy, yaxshi o'tiringlar, men ketdim. Qizim? Hmm? Shoshma. Tinchlikmi?
Sen bilen gaplashmoqchiydim. Ko'p vaqt yinolmayman. Meni bittigina savolim bor. Abrordan ko'nglingni uzolmading. Lekin mana shu yigit bilan baxtli bo'la olaman deb ishona olasanmi, bolam? Ishonaman, oyi. Bilaman. Abrorga ko'ngil qo'yganim uchun menda xafasiz. Lekin o'zingiz ham dadamni sevgansiz-ku. Ha. Dadangni sevganman, bolam. Sevganingiz uchun ham dardi borligini bila turib turmushga chiqqansiz. Lekin nega qizingiz uchun ish xohlamaysiz, oyi? Senga bir gap aytaymi, Rano? Agar meni uyaltiradigan gap bo'lsa, aytmang. Aytmasam bo'lmaydi. Kecha dadam bilan oyim meni o'rtaga olishdi. Bu yoqda dadam, bu yoqda oyim gapirdi. Nima, siz qo'yga olishdimi? Biror yomon ish qilganmi deysiz? Yomon ish qilganim yo'q. Uyimizga kelin kerak ekan. Ko'z ostinga olganing bo'lsa, ayt deyishdi. Bo'lmasa topamiz deyishdi. Siz nima dedingiz? Menmi? Ko'z ostimga olganim yo'q dedim. Topinglar dedim. Juda ham yaxshi qilibsiz-da. To'yingizga aytarsiz, tabriklagani boraman. Hazillashdim, Rano. Sen bilan oramizda iliqlik borligini aytdim. Ertangdan oyim uyinga borishadi. Rano, men seni sevaman. Menga tegasanmi? Avval sevgingizni isbotlang. Ammo. Qanday isbotlay, ayt. Nima? Mana shu yerdan o'zimni tashlasam, ishonasanmi? Qo'lingizdan kelmaydi. Hazillashma, Rano. O'zimni tashlab yuborishim mumkin. Tushunyapsan, bu hech narsa emas. Qo'lingizdan kelmaydi dedim. Shu kichkina joydan tushib ketib, menga sevgingizni isbotlamoqchimisiz? Tursizchi, sizga yarashmadi. Qobil aka, agar turmasangiz, hozir ketaman. Qobil aka? Sizga nima bo'ldi, Qobil aka? Qobil aka, sizga nima bo'ldi? Meni qo'rqitmang. Hazillashyapsiz-a? Qobil aka. Kim bor? Yordam beringlar. Qobil aka, ko'zingizni oching. Nima bo'ldi sizga? Yaxshimisiz, Qobil aka? Rano. Nega baqirasan? Men yaxshiman, xavotir olma. Turing, ketdik. Kasalxonaga boramiz. Xo'p. Boshim qonapti. Qizim. Dadang tug'ma dardman emas edi. Kechiring, oyi. Sendan yana bir iltimos. Shu uzukni yechib qo'y, qizim. Vaqti kelganda taqasan. Yechilmayapti. Mayli, qizim. Yaxshi borib kel. Ha.
Qani ilohomin. Tinchlik xotirjamlik o'zi bersin. Allohu akbar. Xo'sh, menga aytadigan gapingiz yo'qmi qizim? Yo'q dadajon. Sizdachi, xo'jayin? Sizni juda ham yaxshi ko'raman, bobo. Men ham seni yaxshi ko'raman, toychog'im. Iloya, umring uzoq bo'lsin. Ha, aytgancha, sizlarga xush xabarim bor. Auksionga qo'yilgan savdo markazini yutib oldim. Voy! Tabriklaymiz, dadajon. Rahmat, qizim. Rahmat. Endi sizlarga faqat topshirig'im bor. Savdo markaziga nom qo'yishimiz kerak. Chiroyli, esda qoladigan bo'lish kerak. Bobo? Hmm. Dadamning nomini qo'yaylik. A, yo. Buvimning nomini qo'yaylik. İkide nam koysak bo'ladimi baba? Bo'ladi bolam. Ne Farhod va Shirin qo'yilik. Xo'p bolam. Unda savdo markazimiz nomini Farhod va Shirin qo'yamiz. Opa. Hmm? Nima deb o'ylaysiz? Mendan yaxshi o'qituvchi chiqadimi yo'qmi? Bilmadim. Opam bo'la turib nimaga bilmaysiz? Chiqadi ham, chiqmaydi ham. Bu nima deganingiz? Agar tilingni sal muloyimlashtirsang, tepadigan odatingni tashlasang, shunda yaxshi o'qituvchi chiqadi. Tepadigan odatimni allaqachon yo'qotganman. Mana sizni uyquda qachon tepdim oxirgi marta? Eslaysizmi? Eslayman. Qachon? Kecha ham tepinib chiqding-ku? Telefoningiz jiringlayapti, opa. A? Telefoningiz. Ko'taring. Kim ekan, opa? Hech kim. Alo? Salom, Mahliyaxon. Assalomu alaykum, Yuzat aka. Yuzat aka-ku? Chimtuv. Mabodo qachondir tasodifan ko'changizdan o'tib qolsam va sizni restoranga eltib qo'yishni aytsam, jahlingiz chiqmaydimi? Jahlim chiqmaydi. Unda ko'rishguncha. Tinchlikmi? Opajon? Bekzat aka-ku. Bekzat akami? Ha. Tanishganimdan xursandman, Zebo. Men ismimni qayerdan bilasiz? Mahliyo siz haqingizda juda ham ko'p gapirib bergan. Yo'g'i. Mahliyo opam bilan birga ishlaysizmi? Ha, birga ishlaymiz. Bo'lmasa nima ish qilasiz? Ofitsiantmisiz? Shunaqa desam bo'ladi. A, yo'g'i? A.
Nega yolg'on gapiryapsiz, Bekzod aka? Bo'ldi qiyin. Men hammasini bilaman. Shunaqami? Opam menga hammasini gapirib bergan. Ey. Bekzod aka, siz ofitsiant emassiz. Restoran xo'jayinining o'g'lisiz. Kim bo'lsa bu? Nima dedim opa? Shirmanda qilyapsan. Yo, adashdimmi Bekzod aka? Yo'q, adashmadingiz. Ana, endi yolg'on gapirganingiz uchun meni o'quv markazimga tashlab qo'yasiz. Xo'p, bo'ladi. Nima qilib qo'yding? Ha, opa? Chim? Mashinani o'zimdan so'rasang, bermasmidim? Yoki menga do'kon kerak desang, nomingga o'tkazib bermasmidim? O'tkazarmidingiz? O'tkazardim. O'zingiz ham dadamni sevgansiz-ku. Sevganingiz uchun ham dardi borligini bila turib turmushga chiqqansiz. Lekin nega qizingiz uchun ish xohlamaysiz, oyi? Shuni bilganim uchun ham keldim. Farzandlarimizni baxti kamolini o'ylab bosh egib keldim. Padaringga la'nat. Yana og'riq boshlandi-ku. Shuhrat. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Qiziq savol berding-ku. Nima endi bolamni do'koniga ham kelishim mumkin emasmi? Qudrat aka doktor, agar u bu joyingiz og'rib qolsa aytsangiz, keladi, qarab qo'yadi. Voy, nimaga jahl qilasiz? Men yomon gap aytdimmi?